Masharipov, Shomurodov, Husanov, Husanov. O'zbekiston bu chempion bo'lsa ya. Давай, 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 давай. Ha. Во! Ha, zo'r, zo'r. Ha, tirrancha. Ha, keli. Chop qizilla suv olib kel. Nima masala, tapchkalaringmanmi? E, sen tirranchani tiling chiqib qolibdimi? Ol qo'lingni. Hozir akalarim chaqiraman, 3 ga 3 bo'ladi. तुझे देखा तो ये जान Akalar, ustasi menga tashlayapti, разбор. Разбор tomosha qilamiz. Itlar devona. Nariyoqda ko'r. Men o'zim. Кто ukamni xafa qildi? Yomon urar ekansiz. Bu hali eshitma bas. Jo aka, men uyda ham aytganman. Men tomosha qilgan kelgan odam aka. E, bor anari tomosha qil bo'lmasa. Biz hali kuchli bo'lib qaytamiz. Ustoz bir oyoqli, iltimos bizga hunaringizni o'rgating. To'rttadan to'rtta oyog'i ketdimi? Nima bilan ular ketdi? Biz ustoz bir oyoqlidan ta'lim oldik. Bizda ikki oyoqli. Nima men tanlayverasiz aka? Mayli, biz ham urushamizmi o'zi? Ustoz bir oyoqli faqat bir oyoqda turishni o'rgatgani cho'ta keyingi qismda uramiz. Shahardan bitta sultonat kuyov kelyapti ekan. Bilasan, bizni qishloqdan qiz olish oson emas. Qanaqa bo'larkin? Cho'chima, yonida turaversang bo'ldi. O'zimiz eplaymiz. Cho'ta biz mahallada 5 ta begona oyoq paydo bo'lib qolibdimi? Beshta oyoq. Ha, bitta oyog'i yo'q ekan. Nima qilyapsizlar biz mahallada? Nima qilyapmiz o'zi bu yerda? Mayli, nima qilyapmiz bu yerda? Man qayerdan bilaman, sen shu bilan keldik-ku. Sovchilikka keldik. Ha, ko'ngilishimi? Dadam hal qiladi. Qizim, E dada, uyaltirmang. xo'sh, qo'llangdan nima ish keladi? Ha, to'g'ri, senga aytgan yo'q, menga aytyapti. Otam qarab turing. Xo'sh, mana bu hovlimiz 2 sotik mol qo'y joylari bilan sotiladi. Qalay? E, nima deyapsan? Otamdan qolgan uyni sotaman deyapsanmi? O'g'lim, o'zing bilasin, oda o'tkaz. Siz metod. He, rahmat. Bor, sen sinovdan o't. Molga qarashdan boshlasinmi? Hadi. Boshla. Assalomu alaykum hurmatli kampirlar. Bugun sizlar bilan 60 yoshli chollar haqida gaplashamiz. Yaxshimi? E, uyi sizga reklama chiqyapti. Ha, olamiz, olamiz. O'sha reklama chiqyapti ekan. Ikkalamni rasm yaxshi turibdi. Zo'r. Ha, keldilaringmi? Dada, sinovdan zo'r o'tdi bu. Sinov pinovi kerak emas. Mana asl zoda kuyov topib qo'ydim. To'g'ri tanlov qildik. Sarpaga bitta oyoq kiyimni kamroq olaverasiz, dadajon. Xavotir olmanglar, o'zim zo'rlab istoriya qo'yib beraman. Zakonni keyin topiladi. Sovchilar uyimizga har kun kelar.